Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadr baland, qadrdonlar. Mana sizlar bilan Xudo xolasa haftaning yakshanba kuni Namangan moshna bozorida turibmiz. Xo'p. Hop, ko'pchilik biladiki, Hasanobod tegisida. Akalar, ushbu videorolikimizda Xudo xolasa mana Damazlar yangilarini ko'rib o'tasiz. Namangan moshna bozoriga hali kim kelmagan bo'lsa, mana sizlarga yangilik, ko'chalarga, moshna bozorining oralariga asfaltlar bosilib qoldi. Xudo xolasa kesilgan oyoqlaringa loy tegmaydi, Xudo xolasa. Xo'p, videoyimizni o'tkizmasdan ko'rishingiz iltimos qilardim. Kanalga yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlaringizga podlistga qilib qo'yishni ham unutmang. Ushbu videorolikimizdan keyin kechki qismimizga birinchi viskilarni ham joylab o'tamiz. Videomiz oralarida labolar ham bor. Bo'lmasam ko'p gapirmaymiz, videorolikimizni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim deb qadrdonlar, mana Namangan mashina bozoridan boshladik. Avtomobilimiz 2019 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana ko'ringlarchi, nomerimiz, hujjatlar shu yerda bitaveradi, Xudo xolasa bexavotir. Xo'p bo'ladi. Kraskalar qanday buni? Toza. Buna kirok yumshoq balonlarda, balonimiz holatlari ham mana pastda yangi holatda. Chang-kalpaklar kiydirib qo'yilgan. Nima deysiz? Ha, pollarni shunga qilib qo'yilibdi avtomobilimizni. Mana ko'ringlarchi akalar, sidinalarimizda chexol yo'q, eshik diyoni, stoykalari ashivka qilingan mashinani mana ko'ringlar. Magnitofonlarimiz mana o'zini zavodskoy, torpeda qismlari yurgani 78 ming kilometr yuribdi, 2019 yil. 78 ming kilometr yurgan. Mana. Hop, gazlar qilib qo'yilibdi. Qay qismlarini ko'ringlarchi. Andijonlik akalar bo'ladigan bo'lsa ham mana o'zlarining o'sha yerga davernis kelinlarning qovosalaring ham nomerlari ham go'zal ekan Xudo xolasa. Xo'p. Yon choy qismlarimiz va tay qismlarimiz mana. Taylari bo'lmasa shunga qilinibdi avtomobilimizni. Mana 2019 kraskalarini toza deb o'tilyapti. Xudo xolasa motorlarga kulish tilmagan. Mo'st ovozlari yo'q. Narxi qancha endi buni? 7000 ga. Gaplashamiz. Xudo xolasa na xaridorlarga kamini ham qilib berasiz-a? Ozgina kam. 6600 atroflarida, 700 atroflarida. Bitta tevaroqda 50 dollar o'tadi. Ha, akalar 7000 dan 50 dollar o'tib beraman deb o'tilyapti. Ha, naqshdir, bezajdan nima bo'ladi desa, yechim bo'lsa 100 qilib bering. Telefon qilib ko'rsatsin-chimi? Maylimi? Ko'rsatsin. Buni variant yo'llari-chi? Variant yo'llari bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 93-li 427 0100 raqamiga telefon qilib akamizdan mana batafsil ma'lumotni olasiz. 2019 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalar toza, balonlar alishtirilgan, gazlar qo'yilgan. Ko'ringlarchi akalar. Qadrdonlar, mana ushbu avtomobilimizni ko'ringlarchi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashina egalaridan Xudo xolasa. Xo'p. Aniq ma'lumotni o'zlaring telefon qilganda bilasizlar-da. Endi asosiysi nomerlari ham go'zal ekan, lekin 056 nomerlarda Xudo xolasa. Xo'p, akalar, mana balonlarimiz holatlari, o'nak shiroki balonlarda holatlari ham yaxshi holatda. Chang kalpaklar kiydirib qo'yib, bakovga qo'shimchalar ham qo'shib qo'yilgan. Stokalarni ko'ringlarchi mashinani. Xo'p, aka o'tiraveramiz bexavotir. Salon qismlarimiz avtomobilimizni. Xo'p, mana oldilarini ko'ringlar, 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Lilolim qilib qo'yilgan, ko'mrigi ham o'z o'rnida. Sidinalarimizda chexollari bor, Lacetti barlari o'rnatib qo'yilgan. Mana magnitofon ham zavodskoy emas, hatto yaxshilardan qo'yib qo'yilgan. Torpeda qismlarimiz, torpedalar ustida chexollari bor, yurgani 144 ming yurgan. 2013 yil. Xo'p, keyin tomdagi atmosferani qaranglar, go'zal materiallardan tortib qo'yilgan mana bugungi holatda. Sizlarga ko'rsatib o'tay. Aka, nomerga generalni davernis qilib olaveramizmi? Ha, aka. Gazlar o'rnida. Akalar, mana nomerga ham generalni davernislar imkoniyatlari bor ekan. O'zlaring bir ko'ringlarchi, Xudo xolasa. Mashinani, lekin chistarasi bor mashina ekan. Yon choy qismlarimiz va tay qismlarimiz mana. Yon choy qismlari, mana tayini zapaska baloni ham bor. Akamizdan bir narsani Xudo xolasa o'ltirib olsak, ko'ringlarchi buni. 2013. Assalomu alaykum. Ha, bilaka. Xo'p. Aka, mashinamizning kraskalari qanday? Toza. Xo'p, bo'ladi. Motorda rasodlari? Yo'q. Mo'st ovozlari-chi, aka? Jim. Narxini qancha so'rayapsiz, aka, 2013 ga? 6,5 ming dollar. Kami bor, ha, aka. Aka, Xudo xolasa realni xaridorlar bilan 5,5 da atrofida bir gaplashib ko'raveramizmi? Bo'ldi aka, Xudo xolasa naq ko'rib turganlar bor. Telefon qilish orasimi 5,5 atrofiga? Variant yo'llari-chi buni, bir 3000 puli bor bo'lsa. Faqat naqdga, aka. Telefon nomerlaringiz? 3lik. 3lik? Xo'p. 493 1550 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Mana qadrdonlar, 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, kraskalari etibetida ozgina. O'zlaring yana bir ko'rasizlar mana. 6,5 ming aytyapti, 5,5 ga atrofiga gaplashib ko'raveramiz deb o'tilyapti.
qadirdonlar mana ko'ringlarchi, 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana holatlar avtomobilimizni. Yomg'ir yog'ib turibdi, shuning uchun aka burmaysizlar, videoyimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa. Aka buni kraskalari qanday? Petnolari bor ekan, 10% deb o'tilyapti. Qoyonni ustingizdagi bo'lsa tekshirib olaveradi aka. Xo'p, akalar mana ko'ringlar, bakovlari o balonimiz o'naki balonlarda o'sha aytilgandek chayan kalpaklarda turibdi mashinamiz, xudo xolasa. Aka motorda rasodlari qanaqa ekan mashinani? Motorlari zo'r. Motorlari xo'p zo'r. Mana akalar oldi holatlar. Lilonimlari bor, ko'prigi ham o'z o'rnida. Sizinalarimizda chixollari va barlarni ham o'rnatib qo'yilibdi mana. Magnitofonlarimiz ham o'z o'rnida, torpeda qismlari yurgani 232000 km yuribdi. Xo'p bo'ladi. Yurgani ham xudo xolasa aka o'ziniki. Gazlarimiz 65 talik o'z o'rnida. Xo'p, va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Aka buni nomerga girnalni davinis qo'yaveramizmi? Любой документ bo'ladi. Любой документ imkoniyati bor. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz aka bunga? 5.5 deb o'tilyapti. Yili necha dedingiz? 2011. 5.5000 dollar narx so'ralyapti. Aka, xudo xolasa men ham obunachilar nomidan so'rayman. Real xaridorlar bir ekinga ajzani yaqinmasin, narx qo'ysin. Narxga. Xo'p, 4700 atrofiga bir telefon ko'rsatsinmi? Yo'q, 5 ta ozgina o'tadi, baland. Ativar odam aka, atrofida gaplashaveraylik. Akalar, mana o'zlaringiz bir telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. Bunga variant yo'llari bormi? Yo'q, variant yo'q, faqat narx. Faqat narxga. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 97-li 340 4111 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Erberida petnolari bor ekan. Unda olib qaraganda kraskaga hisoblanmaydigan darajada. Xo'p, aka bunga bank qilishdan imkoniyatlari? Bank qilib olaman desa ham bo'laveradimi? Sizga pulni bersa bo'ldi, to'g'rimi? Mana akalar, sizlar qaysi holatda xohlasalaring, o'sha imkoniyatiga bor, xudo xolasa. Xo'p, aka bozoringizni bersin. Qadirdonlar, mana ko'ringlarchi, 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Egalaridan avtomobilimiz. Mana shuni svetda o'zlaringiz ko'rib turibsizlar avtomobilimiz mana holatlarini. Xo'p, buni kraskalari qanday aka? 20% kraskasi bor, oldi orqalari butun. Xo'p, bu 13 diska balonlarmi, 12 shirokidami? Xo'p, 13 yevro, xo'p, diska balonlari turibdi, holatlari ham mana o'zlaringiz ko'ringlar, o'rtacha holatda. Mashinani olgandan keyin baribir balonga rasod qilinmaydi, xudo xolasa bexavotir yuraverasiz. Salon qismlarimiz mana. Lilonimlari bor, ko'prigi ham o'z o'rnida. Sizinalarimizda chixollari, daji stokerlari ham ashibga qilinmayapti mashinani. Magnitofonlari bor, mana torpeda qismlarimiz avtomobilimizni. Yurgani 454000 km yurgan. Aka, bir Matiz bolalarga ham barterda imkoniyatlari bormi bunga? Aka, mashinasi bolalarga ham barterda imkoniyati bormi? Mana misol uchun Matiz bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa bir Nexia'si bo'ladigan bo'lsa, barter qilaman deb telefon qilsa ham bo'laveradimi? Mana akalar, Matizga barterda imkoniyati bor ekan, o'zlarini telefon qilib kelishilgan holatda. Taylari shunga bo'lgan. Mana chok qismlarimiz avtomobilimizni. Salon ortidan ko'rinishi. Aka, buni motorda rasodlari qanday? Motorda rasod yo'q. Motorda rasod yo'q. Xo'p, mos ovozlari? Yaxshi. Zatni mosa? Yaxshi, ovozi yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? 4.5. 2008-yil 4.5000 dollar kami bor. Xo'p, aka, xudo xolasa real xaridorlar. Real xaridorlar naqda. Turda pastiga ozgina o'qib berasizmi? Bir telefon ko'rsatsinmi? Akalar, mana o'zlaringiz eshityapsizlar. Egalaridan turda atrofiga, xo'p, o'zlaringiz bir telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olinglar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, Matiz bolalarga ham kelishilgan holatda barterda imkoniyati bor. Telefon nomerlaringiz? 93-li 404 06 26 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Davom etamiz akalar, mana ko'ringlarchi, bunisini Damas birish qovozlari 2005-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, avtomobilimizni, xo'p, generalni qilib o'tkazib kelgan ekan, nomerdan xudo xolasa hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Xo'p, bu balonlarimiz 13 mi, 14 mi? Ha, 13 diska balonlari, saka balonlar o'rnatib qo'yilibdi. Balonimiz holatlari ham o'rtacha holatda, xudo xolasa olgandan keyin umuman balonga rasod qilinmay xizmatingizni qiladi. Qani salon qismlarini ko'rib o'tamiz avtomobilimizni. Lilonimi bor, ko'prigi ham o'z o'rnida. Lasetti barlardan qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, buni yurgani endi 434000 km yurgan. Magnitofonlari bor. Mana salonni ortidan ko'rinishi umumiy holatda 2005-yil deb o'tilyapti. Mana akalar. Xudo xolasa yopishtirib puliga yaqinroq qilib olishga harakat qilamiz mana. Gazlari ham o'z o'rnida va avtomobilimizni ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p, bu yonini ham ko'rib o'taylikchi. 2005-yilda so'raganlar ham ko'p edi.
Aka buni kraskalari qanday mashinani? Stokasini o'zida bor. Old orqalari butun. Xo'p, ustasini olib kelib tekshirib olaveradi, xudo xolasa. Motorda rasxodlari qanday? Yo'q, mos ovozlari? Jim. Narx qancha aka buni? Narx 38 million. 38 million kami bor. Xo'p, birinchi bozormi aka? Birinchi bozor. Xo'p, xudo xolasa real har real xaridorlar bilan nasib qilsa xudo xolasa naq pulga. Otimni sotib, molimni sotib bo'lmaydi. Akancha kuttiring, bozor kelsin, seyshami. 30 atrofida gaplashib yuraveramizmi? 30 tepa. Necha tevaroqda? Hozirroq xudo xolasa. Xo'p, buni variant yo'llari bormi? 1.5 mingini berib tursa, qolganini 1-3 oyga. Ha, 5% bo'laveradimi? Akalar mana 2000, 20 millionni berib tursalar, xudo xolasa qolganini 5% ajdaniyasi bor ekan. Telefon nomerlaringiz? 99 367 74 56 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz degan umiddaman. 2005-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Do'stlar, vatandoshlar, davom etamiz. Mana ushbu avtomobilimizni ko'ringlarchi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalari mana xudo xolasi har tomonda kapotida bor ekan. Qolgan joyini radnoy deb o'tilyapti. Ustalarini olib kelib tekshirtirib olaveradi, o'tilyapti avtomobilimizni. Xo'p. Balonlar, unaki balonlarda holatlari ham yangi holatda. Baka o'ylarga qo'shimchalar ham qo'shib qo'yilgan. Mana salon qismlarimiz. Millionimi bor, ko'brigi yo'q, sidinalarimizda ham chexollari yo'q, mana zavodskiy holatda turibdi. Stokalari ham ashibga bo'lmagan. Magnitofonlarimiz bor, yurib ishlab turibdi mana. Ko'ringlarchi akalar. Xo'p, 251 ming kilometr yuribdi 2012-yil. Xo'p, bu. Gazlari bor mana avtomobilimizning 65-talik tay qismlarini ko'ringlarchi. O'zlarining baholarini beraverasizlar akalar, xudo xolasa. Bu avtomobilimizni mana bu yondan ko'rinishi Namangandi. Xudo xolasa o'zining mashinasi. Xo'p. Aka orqalari ham xudo xolasa yaxshi, bexavotirmi? Xo'p. Buni motor korobkalari qanday aka? Yaxshi holatda. Nomerga gerenani davenis qilib olaveramizmi? Qilinaveradi. Narxi qancha buni? Oh, shag'al qisqantirayapti. Buni narxi qancha aka? 2012. 5700 ozgina kam bor. 5700 ozgina kam bor. Xo'p, aka, u pastora o'rmilik, xudo xolasa, real xaridorlar bilan 5400 lar atrofida gaplashib ko'raveramizmi? Telefon qilib ko'rishamizmi? Buni variant yo'llari-chi? Bir hafta 10 kunga. Ha. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomerlaringiz? 95-li 009 0063 raqamiga telefon qilib, ushbu 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimizni batafsil ma'lumotini olasiz. O 5700 narx atilyap, 5400 atrofida bir telefon qilib ko'rasizlar, xudo xolasa. Oh, akalarimiz mana o'zlaridan ekan mashina, nomerga generalni davenislar, imkoniyatlari bor ekan. Qayerda mashinasi ekan Namangandi? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'ondimi? Xo'p, To'raqo'rg'onning mashinasi ekan akalar. Do'stlar, mana ushbu avtomobilimizni ko'ringlarchi, 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, maloshni svetda avtomobilimiz. Aka, nomerga generalni davenislar imkoniyati bormi? Faqat o'tkazib olamizmi aka? Xo'p, bo'ladi akalar. Nomerimizga, xo'p, general davenis imkoniyati yo'q ekan, nomlaringizni o'tkazib olasizlar. Baka o'ylarda qo'shimchalar bor. Eshiklari, xo'p, shunga qilinmagan 13 diska balonlarda, mana balonimiz holatlari ham yangi holatda, mana elegant disk sakalardan qo'yib qo'yildi, mana o'zlarini ko'ringlar. Xo'p, xohlasa mashina tayyor holatda. Salon qismlarimiz, eshigini yonlari, stolkalarigacha mana ashifga qilingan barlari ham bor. Sidinalarimizda mana go'zal chexollar qadab qo'yilgan, magnitofonlari ham zavodskiy emas, o'zgachalardan qo'yilgan mana ko'ringlarchi. Tabiiy qismlarimiz, tablolarimiz 272 000 ni ko'rsatib turibdi mana. Xo'p, chak qismlarini ko'ringlar avtomobilimizni. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, lyukslaridan oyoq qo'yib chiqishlarigacha bor. O, mana tay qismlari, gazlari ham o'z o'rnida avtomobilimizni. Va mana ortidan ko'rinishi. Nomerni ham hech bo'lmasa davenis bo'lmasa ham berib turganda go'zal bo'lardi-yu, bilibman endi. Xo'p, mana ko'raylik saylarni. O, mana bu yerda pioner kolonkalari ham bor ekan avtomobilimizni, yonchoq qismlari va taylarini ko'rib o'zlarining bahosini beraverasizlar. 2014-yil. Xo'p, mana salonni ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Aka, buni kraskalari qanday mashinamizni? Bir 10% 10% xo'p, mayda chuyda kraskalari bor. Motorda rasxodlari qanday buni? Motor ochilganmi, ochilmaganmi? Ochilgan. Mos ovozlari? Yo'q. Jim, ustasini olib kelib aka tekshirtirib olaveradi. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 6300. Kami bor. 2014-yil. Aka, xudo xolasa real xaridorlar bilan. Naqqa. 1-2 oydan nasib bo'lmasin. 5 5.5 da atrofida gaplashib yuraveramizmi? Bir telefon qilib ko'rishamizmi?
Kelishamiz. Akalar mana bir o'zlarining bir telefon qilib akamizdan. Hop, 5.5 ga bo'lmasang, kecha tevaroqda. Nomerga kirganda emas, lekin imkoniyati yo'q aka. Variant yo'llari buni bormi o'zi? 3.5 ming puli bo'lsa, qolgan 3-4 oyga. Yo'q, 1 oy ichida qilaman. Akalar 1 oy ichiga imkoniyati bor ekan, o'zlarining batafsil ma'lumotini olasiz. Telefon nomerlaringiz 99 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Aka qayerda mashinasi bu? Shu eski shahardagi mashinasi ekan kelar. Xo'p, shahardagi mashinasi ekan. Bir ko'ringlarchi, 2014-yil, mana shuni svetda 10% klassikasi bor, ustasini olib kelib tekshirtirib olaversin deb o'tilyapti. Faqat naqd ekan, bir oyga, lekin ajaniyasi bor ekan. Bu ko'rasizlar do'stlaring. Davom etamiz akalar, mana bunisi 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Olib boraingda bunisi ham o'zlarini ko'rib turibsizlar. Balonlari bunaki shiroki, mana yangi balonlar qadab qo'yilibdi, xudo xolasa. Mashinani olgandan keyin balonga rasvoti yo'q. Xo'p, chayankalpaklarda o'zi Namanganda ko'proq chayankalpak qo'yiladi, o'zlaring bilasizlar. Xo'p, ishlarim shunga qilinmagan. Salon qismlarini ko'rsatib o'taman avtomobilimizni. Lilonlari bor, sidinalarimizda chexol yo'q. Xo'p, assalomu alaykum. Xo'p, stogalari ashvga qilib qo'yilibdi mashinani. Tarbidalarimiz ustida mana chexollari bor, magnitofonlari ham o'z o'rnida. Yurgani 394 000 km yuribdi. Mana chaklarini ko'ringlarchi o'zlaring. Aka, nomerga gerani davenislar imkoniyatlari bormi? Bor. Gazlari bor ekan 65 talik. Motor rasvodlari qanday aka buni? Yo'q. Xudo xolasa o'z ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi-a. Xo'p bo'ladi. Mana kelar choklarni ko'ringlarchi, o'zlaring bahosini beraverasizlar. Buni narxi qancha ekan aka? Yopishtirib aytavering aka. Xudo xolasa telefon qilishib olib ketsin. 5.5 ming dollar. Jinda ekan bor. Jinda ekan bor. Aka, 5 ta atrofida gaplashib yuraveramizmi? 5 ta ozgina tepada. Ozroq tepada aka. Narx puli ajnani bo'lmaydi bo'lsa 5 ta atrofga telefon qilib ko'rishaversin aka. Mayli. Bunga variant qilib bermaysin bir 3.5 ming pulli bolalarga. Yo'q, faqat naqdga. Barter yo'llarichi. Barter Damas ka bo'lsa bo'ladi. Ha, Damas bo'ladigan bo'lsa barterning imkoniyati bor ekan. Telefon nomerlaringiz 99li 854 5089. 5089 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Mana ushbu Damas avtomobillarimizni ko'ringlarchi, Hasan Husanlarda 2006, 2010 unisi. Xo'p, avtomobilimizni xudo xolasa birgalikda ko'rib o'taveramiz. Ikkovini ham nomerga gerani davernislar imkoniyatlari bor akalar. Ikkala o'ziga ham mana balonlarni o'nak shiroq yumshoq balonlardan qo'yib qo'yilgan holatlari ham pashti mana yangi holatda. Ikkovida ham chayankalpaklar bor avtomobilimizni. Baki o'ylarda qo'shimchalari birgalikda mana ishlar, yonlari ko'ringlarchi. Salon qismlarimiz avtomobilimizni. Sidinalarimiz, chexollari bor, 5 ta oynasida pardalari, eshigini yoni, stokalari ashvga qilib qo'yilgan, rullar o'ziniki, Lilonim kobrilari avtomobilimizni mana. Tarbedalar ustida chexollari ham bor, magnitofonlar qo'yib qo'yilgan. Yurgani 366 ming yuribdi. 2006-yil. Qadrdonlar ko'ringlarchi. Xo'p. Mana gazlari ham o'z o'rnida. Sotgan deydi, pulini deydi, ajdaniga bo'ladi deydi. Keyin deydi, qilib berilmadi, qaytarib keldi yana deydi. O'shanga deydi, yana syomka qilib chiqarib qo'ying. Xo'p, endi sizlar aytayotgan bo'lishlaringiz mumkin. O'tgan safar ham ko'rgandik-ku bu mashinalarni deb, akalar. Lekin u ham bir xil mashinalardi. O'shaning uchun sizlarga oldindan aytib qo'yibman. Mana ob-havolar juda aniq. Shuning uchun videolarimiz ichida nosozlik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Buni ko'rlaring. Motorni korobkalarda rasvodlari qanday uni? Rasvod yo'q. Rasvodlari yo'q, mustovozlari ham jim. Xo'p, bag'irlar. Bunisi 2010, ko'raylikchi buni ham. Mana. Mana bir xil qilib bunisini ham taylarini shunga qilib qo'yilgan. 2010. Yonchoq qismlarimiz, salonni ortidan ko'rinishi. Bunisi ham stokalari, eshigini yonlari ashvga qilingan, sidinalarimizda chexollari 5 ta oynasida pardalarigacha bor. Xo'p. Buni yurgani ham 342 000 km yurgan. Xo'p, akalar, salonlarni yana bir ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana ko'ringlar, Lilonim kobrilari, rullar o'ziniki, tarbedalar ustida chexollar bor, magnitofonlarni yangisidan qo'yib qo'yilgan. 342 000 km yurgan. Mana stokalarning holatlari. Xo'p, aka, bu 2010 da narxi qancha? 5200 kelishamiz. 5200 kelishamiz. Xudo xolasa naqshtirlariga 5 pastiga ozgina yo'l qo'yib beraverasiz. Xudo xolasa. Mana akalar, variant yo'llaringiz buni. Yo, variant ko'p. Mana telefon qilishasiz. Xo'p, akalar, variantga ham bir telefon qilib ko'raverasizlar ekan. Xudo xolasa 5 ta pastiga, xudo xolasa ishimiz bitadi. Bu 2006 ning narxi qancha edi aka? 4700 ozgina kelishdi. 4700 ozgina kelishtirib beriladi. Xo'p, 4200 lar atroflarida gaplashib ko'raveramizmi? Kelishamiz. Akalar, bir telefon qilib ko'ringlarchi, batafsil ma'lumotni o'zlaringizdan olasizlar. Bunisiga ham xudo xolasa variant imkoniyati
kelishilgan holatda telefon ustalarining o'zlarining batafsil ma'lumotini olasizlar. Ikkovini ham motor korobkalari yaxshi, mustovozlari jim deb o'tilyapti mana akalar. Kraskalari qanday bo'lardi? 30% kraskalari bor. Xo'p, bular old orqalari butun tekshirtirib olaveradi ustasi sinab kelib. Telefon nomerlaringiz ikkoviga 219 7510 90 kodli akalar. Bir telefon qo'y akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar degan umiddaman. Davom etamiz akalar, o'tkizmasdan ko'rib boraverasiz. Ushbu avtomobilimiz mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, egalaridan mana dehqonlardan ekan ushbu avtomobilimiz. Ko'ringlarchi, bunda xolasa. Xo'p, yomg'ir yog'ib turibdi. Shunga videolarimizda juda nosozlik bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Balonlarimiz holatlari mana o'nak shiruk yumshoq balonlarda holat ham yangi holatda. Eshiklari shunki, xo'p, shunga qilinmagan. Mana salon qismlarimiz. Eshigini yonlariga ham sal bo'lsa ham ashifga qilib qo'yilibdi. Linolimlari bor, ko'priga ham o'z o'rnida 2008-yildagi. Xo'p, sidinalarimiz, chexollari, xo'p, rullar ham o'ziniki, magnitofonlar qo'yib qo'yilgan. 2008 da yurgani 234 ming. O'zini yurgani nimaga? Xo'p bo'ladi. Mana kelas stikerlarni ko'ringlarchi, yurganini ham xolol deb o'tilyapti. Mana yonchoq qismlarimiz, gazlari ham o'z o'rnida 65 talik. Xo'p, buni orqasini ko'rsatishda kelar imkoniyati yo'q. Nimaga desalaring, mana masofasicha yaqinroq ekan. Bitta odam menga yo'dim. Xo'p, aka, mashinamizning kraskalari qanday? Mashinani 15% 20% kraskasi bor ekan. Mana orqa tomonida stoykalari, eshigining yonlari ham ashibga bo'lgan. Xo'p, koreshniy svetda. Mustovozlari qanday aka? Musta korobkada jim. Motorda rasxoti? Yo'q. Aka, narxini qancha deyapsiz buni 2008 da? Narxini 5000 deyapsiz. 5000. Kami bor. Kami bor. Aka, xudo xolasa realan xaridorlar bilan asoro vermay, turma 200 atroflarda gaplashib ko'raveramizmi? Bir telefon qilishaversinmi? Telefon qilasiz. Akalar, mana telefon qilib ko'raverasizlar. Buni variant yo'llaringiz aka, bir 2,5 ming, 3 ming pulli bolalarga, 3-4 oyga. Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 99 li 309 9369 raqamiga telefon qo'y, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz, damazish qovozlari. Ishlar davom etamiz. Mana ushbu avtomobilimizni ko'ringlarchi, 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalari qanday aka buni? 30% bor. 30% kraskasi bor. Qolgan joyi? Yaxshi. Yaxshi. Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi aka. Xo'p bo'ladi. Old orqalari butunmi? Ha. Butun. Balonlarimiz mana o'naki balonlarda holatlari ham yaxshi mana. Eshiklari shunga qilinmagan, 2006-yil mana stokalarni ko'ringlarchi mashinani. Rullar o'ziniki, sidinalarimizda chexollari bor, stokalarni ashifga qilingan mashinani. Xo'p, mana 2014 da chiqqan zavodskoy magnitofonlardan qo'yilgan torpeda qismlarimiz, yurgani 627 ming yurgan. Aka, yurgani ham o'ziniki, xudo xolasa. Qaytarilmagan 2006. Yurganlari ham o'ziniki, gazlari bor, tay qismlari. Motorda rasxodlari yo'qmi aka? Yo'q. Motorda rasxoti yo'q. Mustovozlarichi? Yengil bor. A bu pul to'plab olganimizcha generalni davennisini yurib turaveramizmi? Ha. Yurilaveradi. Xo'p, mana tay qismlarini ko'ringlar, 2006-yil. Mana salonning nortidan ko'rinishi. Kraskasini 30% deysiz aka? Buni narxi qancha aka? Yopishtirib aytavering. Oxir to'rga beramiz. Xo'p. 4000 bo'ladigan. 4000 dollar. Ha, 4300 kam bor deb yalaqlar. Xo'p, 4300 deb o'tilyapti mana, 4000ga beramiz deb o'tilyapti. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, xudo xolasa kelsin mashinani oldiga. Xo'p, brek ajdanasi bo'lmasin, naqsaniman desa, xudo xolasa to'rda pastga ozroq yo'l qo'yib beravering aka. Ozgina ya. To'rda pastga bo'lmaydi aka. Ozgina bilan ishimiz bitmaydi aka. Xo'p, akalar, mana to'rda atrofida gaplashib ko'ring. Buni variant yo'llari bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Xo'p, aka, telefon nomerlaringiz? 99 li? 94. A, 94 li? 507. 00 12mi? Xo'p, aka, mana ushbu nomerlarga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan mashinalarni kommentariyada o'zlaringiz so'raganlaring mana. Do'stlar, mana labo so'ragan akalarimizga ko'ringlarchi. Xo'p, aka, 2300 deysiz-a? 2003-yilda ishlab chiqarilgan Damaz avtomobilimizni labo qilib tayyor qilib qo'yilibdi, xudo xolasa qayta jihoz. Ko'ringlarchi, aka, buni kraskalari qanday? Opsi kraska qilib qo'y, asosiysi old orqalari, suvaylari butun. Xo'p, balonlarimiz mana o'naki balonlarda holatlari yaxshi holatda. Akkumulyatorda ham yangilarini o'rnatib qo'yganmisiz deyman aka. Xo'p. Salon qismlarimiz mana ko'rib o'tinglarchi avtomobilimizni. Sidinalarimizga ko'jallash materiallardan chexol qilib kiydirilgan. Lasetti barlari ham o'z o'rnida, lekin magnitofonimiz yo'q ekan. Mana torpeda qismlarimiz.
Akalar 2003 yıl demez eken dili yolumları bar kubrik hamuz ornada. Aldılarını körüyle mene. Çaplarını sekir rağa kursat digerlerge mene haftan bildiğimiz körüyler çözlerin. Akal bu ya bir tonla geç al uğradı mı ya 500-600 kilo aladı mı? Al uğradı. Al uğradı ha kuda halası. Hop buladı. Gezle onunla atılıptı mene 65 lirik. Hop. Akal normalde girinlerini devrenizle imkanetler bu mu? Bar. Hop buladı. Nasıl kanca akal bunu? 5600 motorda rasvodlari? Yo'q. Zadni mosta ovozi yo'q. Zadni mosta ovozi yo'q, korobka yaxshi. Aka endi 5600 kami bor-da. Xudo xolasa real xaridorlar bilan 4700 lar atrofida telefon qilish orzusimmi bir? Ya'ni deb 5 tan deb baro. 5 tevaroqdan aka. Variant yo'llari-chi buni? Variant. Qancha puli bo'lsa aka? 3000 4000 puli bo'lsa yetadimi? Akalar mana 3000 4000 pullaring bo'lsa, qolganini variant qilib akamiz bilan batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Telefon nomerlaringiz? 99 857 raqamiga telefon qilgan holatda aka keyingiz sizdan emasmi? Yo'q. Xo'p, akalar mana 2003 ekan, bir ko'rasizlar o'zlaring. Insonlar davom etamiz. Mana ushbu avtomobilimiz ham ko'ringlarchi. Bunisi 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana shu svetli avtomobilimiz o'zlaring. O'zlaringiz mana ko'rib turibsizlar avtomobilimizni. Aka nomerimizga generalni davingiz qo'llaveramizmi? Mashina o'zlaringizdanmi? Xo'p bo'ladi. Mana avtomobilimiz egalaridan ekan. Buni kraskalari qanday aka? Toza kraska. Kraskasi toza. 12 shirokimmi bu? 12 shiroki mana yangi balonlar qadab qo'yilibdi. Xudo xolasa mashinani olgandan keyin balonga rasvod qilinmaydi. Eshiklar shunga bo'lmagan. Xo'p. Dilonumlari bor, ko'prik ham o'z o'rnida. Sizlarimizda mana chiroyli chixollari bor, stokerlarni ham ashiga qilib qo'yilgan mashinani. Barlari, mana magnitofonlarni ham chiroylilardan qo'yib qo'yilibdi. Torpeda qismlarini ko'ringlar avtomobilimizni. Yurgani ham Hop, 460 000 kilometr yurgan, 2009 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Mana stokerlarning holatlari akalar. Hop, gazlarimiz o'z o'rnida. Aka, gastroylar o'tmagan-a, xudo xolasa. Va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Aka, orqasini ko'rsatalamizmi? Qarayga bir ochib ko'ringlar-chi, iltimos endi. Mana, u zapaska baloni bor ekan. Hattoki qo'yvoring, men qo'yib qo'yaman. Ushlab turaveringda siz. Oba, mana akalar, balonimiz holatlari ham yaxshi. Hop. Mana tayyor qismlarimiz. Avtomobilimizni. Mana yon chak qismlari. Aka bo'ldi, bekitoringiz ekan. O, siz ham chaqinab qo'ydim, ammo xafa bo'lish yo'q. O, ana. Motorda rasvodlari? Motorda rasvod 11 tuzo 10 teçe. 9'da 10 teçe adam motorga rasvodtu. 1 yılda. 5000 kilometrede. O. 900 gram ne indi bu? 1 litre geçe ha? Aha. Most avazlar kandı. Avaz yok. Avaz yok. Narxını kança diye. Sekin bu 2009'da. 5 yarım. 5 yarım. Kami bor. Aka birinci mazarı mı? Bir de bermeganiz bor mu? Mahalle köyge. Aka xudo xolasa real xaridorlar bilan 4700 atrafta gaplashib ko'raveramiz mi? 2009 ekan aka. Necha tevaroqdanmi? Ozgina xudo xolasa. Buni variant yo'llari bormi? 3,5 ming puli bor bo'lsa, qolganini 3-4 oyga variant ber. Ajdaniz. Dadizdan, amakimizdan o'zidan telefon qilib batafsil ma'lumotni olib ko'rasizlar akalar. Xo'p, telefon nomerlaringiz? 99li 322 8061 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan mashina egalaridan. Vatandoshlar, davom etamiz. Mana bunisini ko'ringlar-chi, 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Olib boring-da. Kraskalari qanday ekan buni? Etibetida kraskasi bor, old orqalari butun. Mana avtomobilimizni O, tomlari ham butun. Xudo xolasa, ustingiz zarkib tekshirtirib olaverasizlar akalar. Eshiklari shunga qilinmagan. Balonlarimiz 12 shirok yumshoq balonlarda, chaynkalbalarni ham kiydirib qo'yilgan mana. Ko'ringlar-chi o'zlaring, stokerlarning holatlari 2009 yil ekan. Oho, magnitofonlari ham bismillah. O, kalonkalarni ham o'nalarga qo'yib qo'ygan ekan-da. Stokerlari ham ashiga qilib qo'yilgan mashinani. Sizning aramizda chixollari bor. Mana oldilarini ko'ringlar-chi, 2009 yil ekan. Lilonumlari bor, ko'prigi yo'q. Torpeda qismlarimiz holatlari. Xo'p, zavodskoy magnitofonlarda yurgani 377 000 km yurgan. Aka, yurgani ham o'ziniki, xudo xolasa. Yurgani ham o'ziniki ekan. Xo'p. Mana avtomobilimizning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Ko'ringlar-chi, bu tevada shoxlari bor. Nomerni hujjatlari akalar o'tkazib kelingan, xudo shu yerda ishimiz bitadi. Mana akalar kalonkalar qo'yib qo'yilibdi mana bu yerga pioner kalonkalardan. Xo'p, qanday taylarni ko'ringlar-chi, 2009 da shunga qilingan ekan. O'zlarining bahosini beraverasizlar mana.
yon choy qismlarimiz. Masalan, nortidan ko'rinishi umumiy holatda. Xo'p. Aka, buni motorda rasotlari qanday? Yo'q, mana. Mostovozlari-chi? Ha? Mostovozlari-chi? Jim. Narxini qancha so'rayapsiz aka bunga? 5200. 2009-yil 5200 dollar. Kami bor aka, xudo xolasa. Xo'p. Real Hardolda Töryam'da atrafta bir telefon görüşürsün mü? O 5 saat atrafta. Aka, nakı bolsa çıçı bir orayın. Bizden şunlar için aka, xudo xolasa. Variant yolları çi bunu? Yo, variant. Bir ay geçer. Bir ay geçer. Telefon nömerleriz? 93'li. 944. 449. 449 rakamı telefon kılıp bir akamızda malumatını alıyorlar çi. 2009 yılda işler çıkarılırken aka, bana. Avtomobilimiz. Nömerinin hücretleri şu yerde biterdi aka. Genel dedik ya, akeler o uzu o tek kuvveli diye yani bu genelini uzlarının daha halası. Bu kızı oylar yok yoksa sizlerden genelini deviniz kuvveli.